Diqqat, xush xabar. Maktabda o'quvchilarni bepul ovqat bilan ta'minlash boshlandi. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Bee'tibor bo'lmang. Ushbu videorolik barchaga tarqalsin. O'z hissangizni qo'shing. Qoraqalpog'iston va Xorazm viloyatida maktabdagi 1- va 4- sinf o'quvchilarini bepul ovqat bilan ta'minlash tizimi joriy etilishi haqida xabar bergan edik. Qoraqalpog'iston Xalq ta'limi vazirligi ma'lum qilishicha, hududda sinov tariqasida ushbu amaliyot boshlangan. 11 oktyabrdan boshlab Xo'jayli, Xonliko'l, Amudaryo tumanlari va Nukus shahrida jami 98 ta umumta'lim maktablarida boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun tayyor oziq-ovqat mahsulotlarini tayyorlash ishlari boshlangan deyiladi xabarda.